Dünyada insan için selametlik ve tinçlikten artık bir baha nimet yok. Zira tan sağlığı ve kongil hatırlıcamligi siz, o tolu tokis baxtli bola olmaydı. Bunda tibbiyotning o'rni beqiyos. Keyingi yıllarda harbiy tibbiyot ham rivojlanishning yangi bosqichiga ko'tarilmoqda. Navbatdagi lavhamiz sohaning bugungi rivoji haqida. Bugungi kunda Mudofaa vazirligi tasarrufida zamonaviy tibbiy asbob-anjomlar bilan jihozlangan 10 ga yaqin davolash profilaktika muassasalari, okruglarda harbiy gospitallar, harbiy qismlarning tibbiyot punktlari va sanatoriyalar faoliyat olib bormoqda. Mudofaa vazirligi markaziy harbiy klinik gospitali infratuzilmasini yanada rivojlantirish bo'yicha muassasa hududida eng zamonaviy davolash diagnostika majmuasini qurish ishlari yakuniga yetmoqda. Harbiy gospitalimizda qurilayotgan yangi majmua uchun kerakli mutaxassislarni bizlar hozir Yevropa davlatlarida tayyorlayapmiz. Bu loyihamizda telemedisina elementi kiritilgan. Bundan tashqari axborot texnologiya tizimini rivojlantirish, sog'liqni saqlash vazirligi bilan axborotlarni berish, almashish, garnizonlardagi gospitallarimizdan bitta tizimga o'tish, tibbiy hujjatlarni elektron tizimga o'tkazish, onlayn usulida yetuk dünyadaki mutaxassislar, tibbiy markazlar bilan muloqot olib borish. Bu hammasi loyihamizga kiritilgan. Hozirda harbiy shifokorlardan 10 nafari tibbiyot sohasining dolzarb muammolaridan doktorlik dissertatsiyalari bo'yicha izlanishlar olib bormoqda. Oyoq qon tomirlari ishemiyasini xirurgik yo'l bilan davolash mavzusida falsafa doktori dissertatsiyasini yoqladim. Bu bilan to'xtab qolmaymiz albatta. Hali doktorlik dissertatsiyasi yozish niyatimiz bor. O'sib kelayotgan harbiy shifokorlarni bu ilmiy ishlarga jalb qilib, ularga yo'l ko'rsatish, ularga o'z tajribam bilan almashish niyatlarimiz bor. Ta'kidlash lozimki, Mudofaa vazirligining malakali harbiy shifokorlari mamlakatimizda kechayotgan pandemiyaga qarshi kurashda sodir bo'lgan favqulodda vaziyat oqibatlarini bartaraf etishda ham fidoilik namunalarini ko'rsatdi. Xodim xizmatlari medali bilan taqdirlandim. Bu menga albatta katta kuch bag'ishlaydi. Yuqumli kasalliklar jadal davolash bo'limida mana hamma sharoitlar yaratib berilgan. CPAP apparatlari, sun'iy nafas oldirish apparatlari markazlashtirilgan kislorod bilan ta'minlangan. Bu o'z navbatida shu og'ir yoki o'ta og'ir bemorlarimizning vaqtida test tibbiy yordam ko'rsatishimizga yordam beryapti. Yuqori malakali harbiy tibbiy ofitserlar tayyorlash tizimini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish maqsadida shu yilning oktyabr oyida mamlakatimiz prezidentining harbiy tibbiyot sohasida kadrlarni tayyorlashning sifat jihatidan yangi tizimini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Qarorga muvofiq harbiy tibbiyot sohasida mutaxassis kadrlarni tayyorlaydigan O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari harbiy tibbiyot akademiyasi tashkil etildi. Soha vakillariga qaratilayotgan e'tiborni bugun har qadamda uchratishimiz mumkin. Xususan Mudofaa vazirligi tizimidagi harbiy okruglar, qism va muassasalarda fidoilarcha faoliyat yuritayotgan tibbiy xizmat vakillari taqdirlandi. Ularga navbatdagi harbiy unvon, faxriy yorliq va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi.